Erta bo'yda gaplashamiz. Erkebulan yangi video qo'yibdi. Mani o'zim urdim, boshqa birov aralashmadi deb. Allohdan qo'rqinglar ozgina. To'g'ri, men bir o'zimdirman. Sizlar 100 kishi, 200 kishi mana shu ligada bo'lib, ko'chada aytasizlar odamlarni fikrini o'zgartirishga. Hammanglar bir bo'lib videolar ishlab, kerak bo'lsa menga tuhmat qilib, meni yomon ham ko'rsatarsizlar. Xudo xohlasa, O'zbekistonga yetib olaylik. Biz tarafdan ham quyosh chiqib qolar. Erkebulan, sen itsan xolos. O'zingni yurtingdan, o'zingni iningdan, o'zingni mahallangdan ko'chaga chiqa olmaydigan itsan xolos. Yurak yo'q senda. Mana shuncha ham yurak yo'q. Xudo xohlasa, O'zbekistonga yetib olaylik. Gaplashamiz o'rtoqlar. Odilxonni Oktagon konferensiyami, nima, Oktagon ligami, Oktagon masxarabozxonami, Qozog'istonga borgan payti Erkabulan o'zichon tashlab, shapaloq urib, so'kib, haqorat qilib, qozog'istonlik o'sha Oktagonni tashkilotini охранник lari ham o'zini nima qozoqni bolasiga sakraysan deb, короче, shunaqa bir muomalalar qilishgan videolari chiqyapti. Erkabulan To'xtar, chiq Qozog'istondan, chiqib O'zbekistonda Odilxon bilan bir solish, bir ko'raylik. Uyingga borib olsa, xo'roz bo'lasan. Men Odilxonni tarafini olmayman, lekin vatandoshim. Qozog'istonda turib olib gijillama. Chiq, O'zbekistonda bir jangingni ko'raylik. Ko'tingga shunday barmoqni urib, cho'pa-cho'ps qilib qo'yadiganlar bor O'zbekistonda. Odilxon bilan Erkabulanni o'rtasida bo'lgan muammoga biz shunchaki bir chetda tomoshabin bo'lib, belkamizni qisib qarab o'tirganimiz yo'q. Maniki, man konferensiyadan chiqishim bilan Humoyun aka olib ketdi aeroportga qarab. Olib kelamiz, bizlar yonimizda bo'lishi kerak edi. Humoyun aka. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Biz birgamiz. Chet elda doimo qanaqa o'zbek bo'lishidan qat'iy nazar, o'zbekmi, biz qo'llab-quvvatlaymiz, Xudo xohlasa. Olg'a, O'zbekiston. Do'stlar, bir narsani bilinglar, millatni yomoni bo'lmaydi, odamni yomoni bo'ladi. Paytim неожиданно ketib qoldi, ajratayotganda охрана lar ham chekkaga tortib, "Ne sen bizni bolalarga sakraysan?" Barchaga assalomu alaykum. Ushbu videoni qo'ldan kelgancha reaksiya qilamiz. Oxirgi video bo'lishi ham mumkin, to'g'risi, ko'zim yetib qoldi. Chunki man tirashayotgan odamlar juda ham katta, qo'shtirnoq ichida mafiya deymizmi, juda ham bir qudratli odamlar. Xullas, Oktagon ligani navbatdagi press konferensiyasiga Almataga chaqirishdi. Kerak emas, man kelishmaydigan odamlar ko'p. O'zbekistonda бой bo'ladigan bo'lsa, man tayyorlanib qo'ya qolaman desam, xavfsizlik choralarini ko'rishga va'da bergan holda Sultan chaqirdi. Keldik. O'sha To'xtar bilan so'rashayotgan paytim неожиданно ketib qoldi, ajratayotganda охрана lar ham chekkaga tortib, "Ne sen bizni bolalarga sakraysan? Ne sen zo'rmisan?" Yo bu yoqda turib gazovat qildi. Endi Qozog'istonda можно shekilli boshqa davlat fuqarolarini bunaqa qilib so'kinib, haqoratlab, bemalol gazovat qilish. Bilmayman, bu videoni balki oldirtirib yuborar mandan bular, balki mani o'zimni bir yoqli qilib yuborar, yopdi yopdi qilib yuborar. Просто mana shu videoni chiqarib qolayotganimdan man xursandman. Bunaqa holat 4-5 marta bo'ldida. Mana oddiy misol, Arnur Kabduldayev uxlab qolganda ham o'sha иранец ga вызов tashlayman deganimda Nuradin chekkaga tortib turib, "Иди на" deb turib arenadan chiqarib yuborgan holatida ham chiqdikda ketdik. Endi video chiqaraman deganimda bari iltimos qildi, yalinib keldi. O'sha yerda keyin 5 olindi. И To'xtarni oxirgi бой ida ham face to facega chiqishim kerak edi man. Esdan chiqdi u bu. Зачем esdan chiqadi? Man 3 kun ketgan vaqtimni boshqa davlatda kim qaytaradi? Nega hurmatimiz yo'qmi shunchalik deganimda ham, "Ya, брат, брат" deb turib o'shanda ham iltimos. Xo'p, endi bugungisi oshib ketdi. Unaqa holat juda ham ko'p bo'lgan, to'g'risi. Hammasini по факту qilib O'zbekistonga eson omon tirik yetib oladigan bo'lsak, Xudo xohlasa, qo'yamiz. И mana o'zimizda MMA federatsiyada Hasan F bor, Hoji Akbar aka bor. To'g'risi, O'zbekistonda boshqa ligalar hech qaysisi turnir qilolmayotgan vaziyatda Oktagon liga qildi. Endi bularda pul ko'pligi uchunmi, bular katta mafiya bo'lgani uchunmi, to'g'risi, man hayronman. Mana shu O'zbekistonda turnir bo'layotganda o'sha odilona, to'g'ri hakamlarda, qolaversa o'sha hamma narsa adolat bilan bo'lishida mana shu narsalar qayta bir ko'rib chiqishingizni iltimos qilgan bo'lardim, to'g'risi. Man hayronman, nima, Qozog'istonda можно mi любой толпа qilib yuborishi yo O'zbekiston fuqarosini ular bir tiyinga olmaydimi? Man to'g'risi hech narsani tushunolmayapman. Mana shu vaziyatda to'g'risi yordam berishinglarni, to'g'ri ko'rib chiqishinglarni. Kerakli odamlar ozgina bo'lsa ham aloqaga chiqishini man xohlardim. Man bir o'zimman. O'zinglar ehtiyot qilinglar.